Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz arab tilidan bo'ladi. Arab tilining harflarini o'rganishga mo'ljallangan eng so'nggi darsimiz. Kelgusi darslarimizdan arab tili, zamonaviy arab tili grammatikasini o'rganishni boshlaymiz. Bugungi oxirgi qolgan so'nggi harflarimizni o'rganamiz. Bugungi harflarning ikkitasi arab tiliga xos, buning talaffuzi qilish uchun ancha mashq qilishimiz kerak. Demak, darsni boshlaymiz. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Podpisatsiya yoki obuna bo'lish tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosishni yodingizdan chiqarmang. Darsni boshlashdan avval o'rganadigan harfimizning chiqish mahraji to'g'risida avvalambor gaplashib olamiz. Keyinchalik bu harfni yozilishini birgalikda o'rganamiz. Demak, birinchi o'rganmoqchi bo'lgan harfimiz bu zo harfi. Zo harfining chiqish mahraji yuqori tishimizning mana diqqat qilsangiz, mana yuqori tishga tekkandan keyin til biroz bo'lsa-da mana shu yuqori qismga tekkan holatda talaffuz qilinadi. Zo tarzda. Zal kabi ikki tishning oralig'iga quyidagi tartibda tushib qolmaydi. Faqat yuqori tishga tekkan holatda sal biroz yuqoriga ko'tarilgan tarzda talaffuz qilinadi. O'sha joy zo harfining chiqish mahraji hisoblanadi. Yozilishiga keladigan bo'lsak, avvalgi darslarimizda to harfini o'rganganmiz. Ana o'sha to harfining yuqori qismiga nuqtani qo'yib qo'ysak, zo harfining yozilishi bo'ladi. Ya'ni diqqat qiling. Zo harfining yozilishi quyidagicha bo'ladi. To kabi yoziladi, faqat nuqtasi bo'ladi. Bu zo harfining alohida ko'rinish shakli edi. So'z bosh ko'rinish shakli esa o'zidan keyingi kelayotgan harfga qo'l beradi. So'z o'rta shaklda o'zidan oldingi harfga ham qo'l beradi. So'z so'ngida esa faqat o'zidan oldingi harfga qo'l beradi, o'zidan keyingisiga bermaydi. Demak, zoni qolgan boshqa zlardan farqlaydigan bo'lsak, bilasiz, shu kungacha o'tdik arab tilida 3 xil z bor. Oddiy z o'zimizning o'zbek tilidagi ishlatadigan zimiz. Keyingi z bu zal. Zalning chiqish mahraji yuqorida aytgandek ikki tishning orasiga tilni chiqargan holatda talaffuz qilinadi. Bu ingliz tilidagi the artikldagi the tovushiga mos keladi. The. Lekin ingliz tilidan farqi bu dega moslashib ketib qolmasin. In the morning tarzi dlashib ketib qolmasin. Arab tilida to'liq the tarzi sirg'aluvchi tovush holatida talaffuz qilinadi. Zoga kelayotgan bo'lsak, zoning chiqish mahraji yuqori tishimizdan tilning uchini chiqargan holatda biroz yuqoriga ko'targan holatda talaffuz qilamiz. Bu zo tarzda aytiladi. Ya'ni bir-biridan farqlaymiz. Birga z em adashdim. Birinchi o'zbek tilida zan talaffuz qilamiz. Z, zi, zu tarzda. Endi ikkinchisi zal tarzida. Zal harfiga talaffuz qilayotgan bo'lsak, z, zi, zu tarzida talaffuz qilamiz. A zo harfida talaffuz qilayotgan bo'lsak, zo, zi, zu tarzda talaffuz qilamiz. Bir-biridan farqi bo'lsin, aks holda so'zlarning ma'nosi buzilib ketishiga sabab bo'lib qoladi. Demak, zo harfi ishtirokida o'rganadigan so'zlarimizning birinchisi bu soya so'zi. Arab tilida soya zildun deb ataladi. Zillun arab tilida soya degani. Keyingi o'rganadigan harfimiz bu konvert so'zi bo'lib, bu arab tilida zorfun deyiladi. Zorfun. Bir narsani aytish yodimga chiqdi, zo harfidan keyin fatha harakat kelsa o tarzda talaffuz qilinadi. Zorfun konvert deb tarjima qilinadi. Demak, keyingi harfimizga o'tamiz. Keyingi harfimiz bu ayn tovushi bo'l, ayn harfi bo'lib, buni talaffuz qilish biroz murakkabroq. Avvalo yozib alohida shaklni yozilishini o'rganib olaylik. Ayn harfi
ning joylashishi quyidagicha bo'ladi. Diqqat bilan e'tibor bering. Ayn harfi iki katakchaga joylashadi. Uning bosh qismi yuqori qismi katakdan yuqorida, qorin qismi esa katakning satrning pastida bo'ladi. Talaffuzga keladigan bo'lsak, ayn harfi halqumning o'rta qismidan halqum devorlarining qisqarishi natijasida portlab chiqadigan tovush ayn hisoblanadi. Aynda tovush hech qanday tovush yo'q. Bunga harakatlar kelganda o'sha harakatga holatiga qarab halqumning o'rta qismidan chiqarishimiz kerak. Buni talaffuzini keyinroq ko'rib chiqamiz. Hozirda o'rta ko'rinish, bosh ko'rinishlarni o'rganib olaylik. So'z bosh ko'rinishda bosh holatida o'zli holatida yoziladi, o'zidan keyingisiga qo'yil beradi. So'z o'rtasida biroz qirrali holatda bo'ladi, so'z so'ngida ham qirrali bo'lib, harf tugaydi. Demak, harakatlarni qo'yamiz. A, oy, o. Bu oddiygina a, i, u deb talaffuz qilinmaydi. Aksincha halqumning o'rta qismidan chiqishi kerak. O, a, o tarzda talaffuz qilinadi. Yozilishini diqqat bilan o'rgangan bo'lsak, endi bu ayn harfining ishtirokidagi so'zlarni o'rganamiz. Maslahatim bu tovushni talaffuz qilishni ancha mashq qiling. Uzog'i 6 oy ketadi. Negaki boshidan umuman natija chiqmasligi mumkin, biroq ko'proq mashq qilsangiz albatta natijaga erishasiz. Chunki men o'zim 6 oy deganda mana shu tovushni talaffuz qilishni o'rganganman. Shundan ham mukammal deb hisoblanmayman. Chunki haqiqiy qori larni talaffuzdagi ayinga meniki uncha mos tushmaydi. Shunga qaramasdan mashq qilishdan to'xtamang maslahatim. Demak, o'rganadigan birinchi so'zimiz o'zimiz bilgan ilm so'zini arab tilida o'rganamiz. Bu ilmun deb ataladi. Ilmun ilm bo'lib qolmasin. Ilmun deb talaffuz qilinadi. Keyingi o'rganadigan so'zimiz ishchi so'zi bo'lib, ishchi so'zi quyidagicha yoziladi. Amilun. Amilun ishchi degani. Keyingi o'rganadigan yangi so'zimiz o'zimiz bilgan o'qituvchi, muallim so'zi. Muallim arab tilida quyidagicha yoziladi va talaffuz qilinadi. Avval yozib olamiz. Harakatlarni qo'yamiz. Tashdid harakatini ostiga kasra qo'yilsa bo'ladi va quyidagicha o'qiladi. Muallimun, muallimun tarzda talaffuz qilinadi. Ayn harfi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi eng so'nggi harfimiz g'oyin harfini o'rganamiz. G'oyinni talaffuz qilishda muammo bo'lmasa kerak, negaki g'oyin harfi o'zimizning g'iga mos keladi. Bunda ortiqcha muammo ham bo'lishi mumkin emas, faqat ayinning yozilish holatiga nuqtani qo'ysak, g'oyin harfi hosil bo'ladi. Demak, alohida ko'rinish shakli nuqta qo'yamiz. G'oyin bo'la, so'z bosh ko'rinish shakli, so'z o'rta va so'z so'ngi ko'rinish shaklini yozib nuqtalarni qo'yamiz va talaffuz qilamiz. G'o, g'i, g'u. Ushbu holatda ham g'oyindan keyin kelayotgan fathada o deb talaffuz qilinadi. G'o, g'i, g'u tarzda. Keyin yozishda g'oyin bilan g'oyinni yozishda xatoliklarga uchramaslik kerak. Boisi biz oldingi darslarimizda qof, fa harflarini o'rganganmiz. Bu fa bilan qofni farqi 2 nuqtasida edi. Endi ayn ham xuddi shularga o'xshab qolmasligi kerak. Agar ularga o'xshatib ushbu tarzda yozayotgan bo'lsak, o'rtada farq qolmaydi. Ayn bilan g'oyinni farqi 2 chit qirrali bo'ladi. Fa bilan qofda esa 2 chit yumaloqlangan holatda yoziladi. G'oyin ishtirokida yangi so'zlarni o'rganadigan bo'lsak, quyidagi so'zlarni yozamiz. G'azalun. G'azalun o'zbek tiliga ohu deb tarjima qilinadi. Keyingi yangi so'zimiz. Keyingi o'rganadigan yangi so'zimiz xurob. Xurobin. Xurobin o'zbek tiliga qarg'a deb tarjima qilinadi. Keyingi so'zimiz esa harakatlarni qo'yamiz.
G'orosa. G'orosa o'zbek tiliga ekmoq deb tarjima qilinadi. Agar buni harakatlarini o'zgartirib sukun va tanmin qo'ysak, g'orsun bo'lib ekin. Ekiladigan narsa deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mana va nihoyat oxirgi harflarimizning barchasini 28 ta harfni ham to'liq holatda yozilishi talaffuzini o'rgandik. Endi kelgusi darsdan grammatikaga o'tsak ham bo'ladi. Darsning so'ngida bir narsani aytib o'tishni afzal deb bilaman. Boisi ko'plar ko'pchilik arab harflarini endi to'liq o'rganib oldim, bemalol o'qiy olayapman deb Qur'on yoki suralarni o'qish ishtiyoqi tug'ilib qolishi mumkin. Maslahatim, arab harflarini o'rganganingiz bilan ish tugamaydi. Bunaqa ish Qur'on va suralar jiddiy bo'lib, uning o'qish uchun ham ma'lum bir bilim talab qiladi. Buni harflarni o'qib olish orqali birdaniga erishish qiyin. Misol uchun isbotlaydigan, gapiradigan bo'lsa, quyidagi so'zga e'tibor bering. Misol uchun o'sha dini kitoblarda shunday yozuv kelishi mumkin. Buni biz o'rgatgan harflar bo'yicha o'qiydigan inson min robbihim deb o'qiydi. Aksincha bu xato talaffuz bo'lib, bu g'unnasiz idg'om qoidasiga binoan yarmuluna harflaridan ro kelganligi bois sukunli nun sabab sukunli nun butunlay mahrajini ham g'unnasini ham yo'qotgan holatda talaffuz qilinadi. Bu mer robbihim deb o'qiladi. Yoki boshqa holatlarda misol uchun insonning loydan yaralgan degan gap bor. Mana shu gapda ushbu holatda qurilma ishlatilsa, misol uchun qurilma ishlatiladi. Min tay nin deb o'qiydi ko'pchilik. Agar mi harfni o'qish holatiga qarab o'qiladigan bo'lsa, bu qoida esa ixfo qoidasiga binoan ixfo harflardan to kelayotganligi bois sukunli nundan keyin to kelganligi uchun toning mahrajiga nunni g'unnali holatda yashirgan tarzda talaffuz qilinadi. Ya'ni e'tibor bering. Min tinin va ushbu holatda ikki harf ikki harakat miqdori cho'zib turish kerak. Buni harfni o'rgangan inson esa min tinin deydi. Bu esa Qur'on tilovat qilishda xato hisoblanadi. Shuning uchun bu holatga jiddiy qarashingizni so'rayman. To'g'ri-to'g'ri o'qib ketishni maslahat bermayman. Boisi hadislarda barchasida Qur'onni tartil bilan talaffuz qiling, yo'qsa xatoga yo'l qo'yasiz. Katta gunoh ish qilgandek hisoblanasiz deb aytilgan. Shuning uchun bu narsaga jiddiy qarang. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.